Salom hurmatli obunachilar va kanalimni kuzatib borayotgan kuzatuvchilar. Ko'cha fokuslar proyektining 2-sonini tomosha qilyapsiz. Bu sonda Dinamoni bir ajoyib mashhur tryugi bor. Fokusi. Mana shu fokusni oldin ko'rib olamiz va so'ng video davomida mana shu fokusning sekretini sizlarga yetkazib ko'rsatib berishga harakat qilaman. Kanalda birinchi marotaba bo'lsangiz, like, podpiska qilib qo'ying, sababi yangi videolar birinchilardan bo'lib sizlarga yetib boradi. Videoni ko'ramiz. Bu fokusning sekreti quyidagicha. Oldinda mana bunaqa rasm chiqartirib olamiz. Albatta iPhone ga o'xshaydigan qilib, razmerini o'lchab, skaner qilib bu rasmni men chiqarib oldim. Oddiy qog'ozga chiqarilgan rasm bu telefonda orqasida mana bunday turadi. Buni sezdirmasdan yashirib olasiz, rangini, o'rtadagi chizig'ini ko'rsatmaysiz tomoshabinga va telefonda orqasini qilib olasiz. Mana ko'rib turibsiz, ekranda rasm turibdi. Bu orqasida bizning sekret rasmimiz turibdi. Buni mohirlik bilan, epchillik bilan mana shunday qilib aylantirib bu ekranning ustiga qo'yib olishimiz kerak bo'ladi. Bu bunday yoki bunday turib qolish kerak emas. Sababi buni sezib qoladi rasmligini. Shu sababdan ozgina trenirovka qilamiz. Mana ko'rib turibsiz. Xuddi telefon yarmi aylanib ikkiga bo'linib qolganga o'xshab ko'rinadi. Orqasi esa mana joyida turibdi. Ozgina buni ko'rsatamizda, keyin yana bu rasmni orqaga mana shunday qilib qo'yib olamiz. Menda uncha o'xshamagandir, balkim siz bu narsani yaxshilab trenirovka qilsangiz, sizda ham albatta o'xshaydi. Fokus sekreti shunaqa edi. Mana tomosha qildingiz. Fokus va fokus sekretini sizlarga qo'ldan kelgancha ko'rsatib berishga harakat qildim. Sizlarga bir narsa aytmoqchiman, sizlarga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Sababi 10 mingga yaqin bo'ldi podpischilarimiz. Albatta bu sizlar tufayli. Mana shu ketishda davom etamiz. Bundan zo'r fokuslarni, bundan ajoyib qiziqarli fokuslarni sekreti bilan sizlarga ko'rsatishga harakat qilaman. Ko'rishguncha.